Assalomu alaykum YouTube kanalim kuzatuvchilari, mana sizlar so'ragan Oqsuyetdagi Spark avtomashinasini sizlarga ko'rsatamiz. Mana Spark avtomashinamiz. Ko'zda 40 minilgan avtomashina. Navoiy avtomashina bozoridan sizlarga Sparklardan chiqarib boraveramiz. Mana orqa balonlarni ko'rsatamiz. Mana yaxshi balonlardan qo'yildi. Motor qismini ham ko'rsatamiz, metan gaz o'rnatilgan. Akkumulyatorlar qo'yilgan yangi balonlarimiz. Salon qismini ham ko'rsatamiz. Salon qismimiz xo'p, audio sistema mavjud, konditsioner bor. Sxol poli qilinmagan, o'zini radnoyi. Mana orqa tarafini ham ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Avtomashina. To'rtta oynalari pultli. Chiqarib tushiradiganlari mana pult bilan chiqarib tushirsa bo'ladi. Rullariga chiqolmas, mana yaxshi qo'yiladigan matin chiqol qo'yilibdi. Mana yuzlaringiz ko'rib turinglar. Mana orqa taraflari pardalari o'rnatilgan. Qachon Spark haqida o'zingizga ma'lumot beravering. Yili probek 2013-2014 yil, 73 probek, kraska tozda, metan benzin. 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya. Nechta sulzer ostiga? 50 gitgan bo'ram, barter, 100 tasi. Hammasidan bo'ram. Ha, nomer zaytirgan ekan. 91-lik. 375. 70-80. Anvar aka aytdingizmi? Akbar aka telefoningiz. Qilib, Spark haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Mana YouTube kanalimiz kuzatuvchilari so'ragan Dons Nexia avtomashinamiz. Nexia 2 avtomashinamiz, oq svet taksi. Navoiy mashina bozoridan. Tozda benzinda ekan, mana metan gazlari yo'q, mana orqa tarafda balon, damkrat, balon kluch mavjud, bor hammasida. Mashinamiz tozda, 40 minilgan. Balonlarimiz keladigan bo'lsak, mana yaxshi balonlardan qo'yilgan. Hammasi chiroyli qilib bir qo'yilgan mashinamiz. Mana motor qismi keladigan bo'lsak, 1.6 motor aka bu. 1.6 motor, Dons Scansamer. Salon qismidan ko'rsatamiz. Salon qismida keladigan bo'lsak, mana konditsioner bor. Poliklarimiz tasalgan, chiqolarimiz radio, salafan bilan turibdi. Mana orqa tarafini ham ko'rsatib o'tamiz. Avtomashina to'liq holatini o'zlar guvoh bo'lyapsizlar. Mali bir shaklda o'ynatilgan avtomashina, mana bunaqa chiroyli rezin poli tasalgan avtomashinamizga. Nechta yildan o'rnatilgan avtomashina, mana sanani bayon. Ashk holatlarni o'zlar hammasi guvoh bo'ldi. Nexia emblemi bilan yopishtirilgan. Probegimiz qancha ekan Jamshidbek? 60 ming yurgan. Yili necha ekan? 60 ming yurgan Nexia 2 avtomashinam o'zlar guvoh bo'lganda mana salonlardan to'liq oq svetdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Faqat minus kerak, toza benzindagi avtomashinamiz. Mana bagaj holati o'zlar guvoh bo'lyapsizlar.
Mana bu yerda zapaskalar, hammasi bor, damgrad balon kluch. Chiroy sporlar to'qilgan avtomashinamiz sizlarga yo'q bo'lganda. Oq svetdagi Nexia 2 avtomashinamiz. To'rtta bo'lamiz, miyaq qisqa yerdan qo'yilgan avtomashinamiz sizlarga yo'q bo'lganda, mana tagi holatlarini ko'rsatib o'tamiz biz sizlarga. Motor holatini sizlar ko'rdingiz. Aka, yili nechchi buni? 2016. 2016 probegimiz? 60000. 60000 probegimiz. Ana nechchi so'rayapsiz? 68 kam bu. 68 ming so'rayapsiz, bozor savdo qildim aka. Hamma xil. So'rab ketyaptilar, nima variantlar bor? Variant hammasi bor. Vikup, kredit, moshin barter, pulim tashlab berish, kelishamiz, ha? Bozor savdo qildimmi? So'rayapti. So'rab ketyaptilar. Yaxshi, obunachilarimiz qiziquvchilar bo'lsa, Nexia 2 avtomashinasi 68 ming so'rayotgan kelishtirib beramiz. 2016-yil 60000 probegimiz. Aka, telefon raqam beraylik. 91lik. 91lik? 375. 375? 780. 780, ismingizni aytib yoring. Akbar aka, telefon qilib, mana shu Nexia 2 haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Aka, kraskamiz qayerlarda bor? Top-toza ustaxon kelyapsizmi bemalol? Qiziquvchilar bo'lsa, Nexia 2 avtomashinamizga 68 ming so'ralyapti. 2016-yil avtomashina, 4ta zo'r bo'lgan o'ynatilgan avtomashina, oq svetda, kraska top-toza, toza benzin degan avtomashinamiz. Qiziquvchilar bo'lsa, shu avtomashina so'rab buyurtma xarid qilishingiz mumkin. Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari, mana sizlar so'ragan bir sariq rangli Matiz avtomashinamiz. Avtomashinamiz yon taraflardan aylantirib ko'rsataman va ich qismi, salonlari, hamma qismlarini ko'rsatib o'taman. Alohida qilib Matiz avtomashinamizni sariq taksiga tayyor avtomashina. Mana sotilar deb yozib qo'yganlar. Agar xonimlar o'tirtirib ma'lumotlarni olib chiroyli qilib beraman. Xo'p, avtomashinamiz sizga keladigan bo'lsak, balonlari narvani o'latda diskada turibdi. Mana tag qismi chirigan qismi yo'q. Mana ko'rsatamiz, mana orqa balonlari, pardalar taqilgan. Mana orqa tarafi. Mana salon qismimiz. Audio sistemamiz bor, konditsioner bor ekan. Xo'p, yurganimiz 74 ming yurgan. Mana o'zlaringiz ko'rib turganlaringizda 74 ming haloli. Xo'p, mana oldin ikkita eshigimiz pultli ekan. Pult bilan ko'tarib tushiramiz oynalarni. Chiqol poli qilingan avtomashinaga mana ko'rib turganlaringizda 5talik karobka. Ardangida audio sistema bor. Bitta kapotni ham ochib yuboring aka. Ochilishi. Mana motor qismini ko'rsatib o'tamiz. Metan gazi bor. Antifriz aka. Antifrizda yangi akkumulyator qo'yibdilar ekan. Motorimiz. Mana avtomashina. Yaxshi holatda. Aka, bir o'zgina ma'lumotini bering, Matizani. Yurgan probek, kraska, petno, udar, unaqa narsa yo'q. Probek 2 kurgda to'xtab qolganicha almashtirganman. Ha, 70 ming yurgan. Hozir 70 ming yurgan 2 kurgdan tashqari. Ha. Metan gaz nechtalik aka? 65 talik. 65 talik metan gaz. Motor qilingan. Motor qilingan. Xo'p. Mashinamizda. Ana dokumentlar qanaqa bo'ladi? Sol general nima yo qanaqa? Qarta qanaqa desalar beraman. Ha. Bu ana u dokumentlar qachongacha misol yurishi? Litsenziya 7 oy bor. 7 oy bor, ha? Narxi qanaqa? 34 deymiz. 34 deyapsiz, ha? Yili necha desiz? 34. 34. Yili necha? 2000. Linelar bor, ana nimalar bor? Pulini tashlab berish bormi? Sol yetmaganini. Kelishamiz. Kelishamiz, ha. Nomerni aytaveraman aka. 99lik. 99lik. 018. 018. 28. 28. 36. 36. Sizmi?
Shofro. Shofroga telefon qilib, bemalol avtomashina har qilishingiz mumkin do'stlar. Avtomashina 7 oylik litsenziyasi bor, sariq taksiga tayyor avtomashina. Litsenziya kerak aka, bu Navoiy shahridan. Faqat shu yerga yurish kerak. Yunalsizmi? Mana salon qismini yana bir marta ko'rsatib o'taman. Mana YouTube kanalimiz kuzatuvchilar, sizlar so'ragan best avtomashinamiz Matiz oq rangda. Mana yon taraflarini ko'rsatib o'tamiz, best avtomashina oq rangda. Ma'lumlarimiz keladigan bo'lsak, yangi qo'yilgan kalpaklar taqilgan. Mana tom qismlarini ko'rsatib o'tamiz. Motor qismimiz antifriz, metan gaz balon, akkumulyator yangi, motor hamma narsasi bor. Konditsioner ham bor aka. Konditsioner bor, ishlaydi deyaptilar. Yili necha akamni? 2010 yili. Petno kraska yo'q. Arqa kapoti kraska. Udar yo'q. Yo'q, yo'q, udarlar yo'q. Ha. Prare nechta? 156. 156 ta aka. Bu ich salon qismi ko'rsatadigan. Salon qismimiz mana. Konditsioner bor aytganlarida. Chiqol poliq qilingan. Chiroyli orqa tarafi mana. 4 ta oynasidan pult mavjud mana. Pultlar bor. Avtomashina yurgan probekt 15 mingta yurgan 5ta karobka 5tali karobkada mana avtomashina orqa taraflari mana balonlari orta tarafı avtomashinani aga bu qanaqa variantlar bormi? Varianti faqat naqd pul bersin faqat. Faqat naqd pullar. Moshin barter, vekup, kredit. Yo'q. Moshin barterga ham yo'q. Bor, bor, moshin barter. Moshin barter qilamiz, ha? Ha. Yil 2010. Probek ko'rsatdingizmi? Probek 5000. Yo'q. Yo'q, 156. 156 ming. 156 ming. 156 ming. Kraska ham qayerda bu? Alka kapotida bor. Boshqa joyda yo'q. Ustol kelyapti. Motor qadoy karapalar qanday? Javob zir. Pozitsiya 2. Pozitsiya 3. 3 mi? Telefon raqam beraylar ekan. 99lik 078 68 65 26. 65 26. Siz nima aytyoring? 30. Xabarga telefon qilib, shu matzaga to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Faqat kapota kraska bo'ldilar, qolgan joyda kraska yo'q. Hamma joyi mashin ish qilingan, ish qanaqan. 2010-yil 155 ming probegimiz dedilar. Qiziq o'chirib turgan Matiz avtomashinasi sotilib ketmasi xarid qilishingiz mumkin. Matiz 5 avtomashinamiz. Variant Moshin Barter bor faqat. Mana YouTube kanalimiz kuzatuvchilari 2015-yil oq Matiz avtomashinamiz oq rangdagi. Mana yon taraflarini ko'rsatib o'tamiz. Orqa tarafda mana Matiz avtomashinamiz ko'rsatib o'tamiz. Mana oq rangda. Petno kraska udar unaqa narsa yo'q. Ta kapot mana o'ch ko'ring aka motor. Ha. Mana motor qismiga keladigan antifriz da aka. Antifriz motorlari. Toza benzinmi deyman? Toza benzin deyken mana akkumulyatorlarimiz. Konditsioner bor ha? Yevrolarni lyuks konditsioner deyaptilar akamiz. Mana motor qismimiz. Sizni o'ng tarafdan ko'rsatamiz. 4ta balon ham yangi ekan ha aka. 4ta balon yangi qo'yildi.
Bana salon kısımdan görüştüğü tanış bana. Etkilerde kendisi saniyer bor. Çıxol polik klingen. Yaksısından 5 TL karabukada. 40.000 prabek bana. 40.000 prabek yurtdayken. Bana orka tarafından görüştüğü tanış bana orka tarafı. Çıxol polik havası bor. Tayyor. İki de. Deraza götürüp düşürdüklerimiz pultli yürüyen brabeğine ettim 40.000 yürüyen bana tozda mindirgen avtoman içinden hakem atış çakla bir ozgine malumutunu veriyorum gile brabeğ tamam 2005 brabeğ 40.000 yürüyen 40.000 brabeğ Barter bir kif var mı? Moşin barter. Barter var. Aha. Eğer de labo moşin arası verirse, şanslıca pul kışı veririz. Labo moşin arası pul kışı verirler ha? Evet. Pitno kiraske udar? Yok ha, ona kadar ise. Hancı değil? Tozda 1 kıl milyon ya moşin. 1 kıl milyon ya. 49 milyon ha? Film olarak aldı, dertiyorum yaka? 91'lik 371, 28-18 375 371, 28-18 28-18 Telefon olarak aldı, ismi zaman mı? Muhammed Aga'ya telefon olup, aklıma için hakkında Mahmut, oluşunuz mümkün bana YouTube kanalımız, Suat Uçular, Sıla Sıra yani bir sarık renkli taksiye tayyor Nexia avtomaşinamız yön taraflarından gösterdiğimiz ilk sahte makinamızı bana tayyor taksiye neyse avtomasyona neyse ki bana yön taraflarından gösterdiğimiz balonlarımız normal mi? Diske kalpak takılıyan taksinin çırgen cöyleri yok haması ideal yakışı olatta turuptu bana sıralı bir kolmininden avtomasyonamız motor kısmını yapıp gösterdik motor son tramblor koyulgen akümülatör bor yangi koyulgen metan gaz son babina antifrez sana gel antifrez Motor xodoy karokalar qanday aka? Hamas javob, hech qanday xarajati yo'q ularni. 4 ta balon qo'yish kerak ekan faqat. 4 ta balon qo'y, litsenziyasi qancha muddatda? 2 yil 6 oy. 2 yil 6 oylik litsenziyamiz ham bor, udarlarimiz bormi yo'qmi? Udarlarimiz bormi yo'qmi o'shining o'zida? Udarlarimiz yo'q, qirilgan jo'ychalar bor. Unaqa o'z onalar yo'q, ularga indamang. Aslida qarasa yutib bo'lgan-a? Yili necha edingiz? 9. 2009-yil probegimiz qancha? 5.5 kuruk yürgen ha? 2 yılı 10 aylık mı lisansı mı oldunuz ha? Doğru. 4 tane balon koyuşken fakat ayıp şu. Bagajdan dokumentlar var mı hamasını? Hamasını. Metan gazdan hamas yok mu? Moşun namızda. Ne ismi söylüyor musunuz? 45. 45 bin söylüyoruz. Bozak sağda kullan mı? Kulepte. Kulepte. Vik bir aramız mı yok mu? 3'den 20 verirse gelişe var. 20 verir. Kogani vik bir aramız ha? Muddatı özü tarlaydı. Kogani muddatı ha? Evet. Okur kança köyünüz ha? Moşun nakt bulge. Nakt bulge 43 diyorum ben. 43'den kamer vermiyemiz ha? Kelişamız yana. Telefon rakamı verin ya. 94'lik. 222. 22. 33. 22-33. İsminiz ne diyorsun? Bahri'de. Bahri'de gel telefonu kılıp. Next 2 hafta telefonu malumatı alışınız mümkün. 2 yıl 6 aylık listenizimiz. Botla yıl ne çıktınız? 2009 yıl çıkardık. Motor fadayı karakteri hamaz. Cevaplar fakat ayıbı 4 tab olan koşu. Akmatik yan koyu gönmandılar. Avtomasyonumuz antifrizde. Boşu karacatı yok. Bagajdan hamaz da akmatik botla. Moşunluğumuzda. Toplanacak takımımızda kloroşingiz mümkün kısa koşula bu işte. Hayır, next iki hafta başına taksi yorumu da yollaşlarımız için. Salon kısmından tamam. Kısa tutayım. Salon kısmından bir kez tutanız. Salon kısmı. Salon kısmı kendisi tanırmamız. 5 TL karokya'da. Çıxol poliklingen. Pülte maskana. İçkiler. Oldu değil. Bana. Polik nikil çalar koyuluyor. Çıxol polik hamas kılın yaptı maşinamız gel. Bor. Çıroylu koşularımız bor. Şöyle orta tarafı. Nikilde. Nikil çıxol koşuluk kılın yaptı maşinamız gel. Üzer zoğuk bu yüken de. Salak ola tortilgen. İçi de yurtta işçisi yem bu. Ha. Karası yurtta asli yurtta bir yaptı maşinamız gel. Çıroylu sporlilerden tokul yaptı maşinamız gel. Video registratorımız bor. Bana bagaj olatı. Üstay temir bolon. Aga zapaske dam. Zapaske dam gel bolon gülüşte bor ha. Bor. Kısa dütten işler ya. Ana zapaska dangal bo'lgan bo'lsa hammasi bor. Kim shuni avtomashinaga qiziqsa, minamadigan avtomashinamiz bo'lsa,
2.5 yillik lisenziyamiz bor. Xohlagan viloyatda menimcha mumga avtomashinani. 43 million oxiri bo'ladigan narxda yana bir nima chiqaray mumga video registrator qo'l hamma ish qilingan avtomashina ochiroq faqat ayib 4 ta bo'lmoq qo'yish kerak. Assalomu alaykum YouTube kanal kuzatuvchilari, bizni uzoq yaqinda kuzatib turgan yo'lmachilarimiz. Barchangizga xayrli kun tilagan holda bugungi videolarimizni boshlaymiz. Nafsi birinchi avtomashinamiz, Matiz avtomashinamiz 2018 yil ishlab chiqarilgan, probegimiz 18 000. Mashina holati idealni, stasiyana kraska toza. Narxi 5300 euro, yana kelishamiz yotdi. Prosta 3 talik, 3 klapli avtomashinamiz. Qiziq egalarimiz 97lik 402 4020 telefon raqamiga telefon qilib, Matizda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Avtomashinamiz hamma joyi radno, hech qanday o'zgartirish kilmagan, chiqib qo'yganman o'zlari go'zal ko'rganda. Chiroyli avtomashinamiz. Oqsiddagi Matiz 2008-yil ishlab chiqarilgan. Keyingi avtomashinamiz ham Matiz avtomashinamiz arendaga beriladi deyaptilar. Qiziquvchilar bilsa, 2013-yil ishlab chiqarilgan 160 ming probegimiz. Kraska krilodo bo, ichiga o'tmagan deyaptilar. Pet nomor faqat gaz bor. Boshiga 10 ming berib, 24 oy mobaynida 250 dan berib borishingiz mumkin. Mashina holati idealni zo'r, umuman xarajati yo'q, faqat minish kerak deyaptilar. 99lik 863-02-20 telefon raqamiga telefon qilib, Matiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Fikr so'ragan avtomashinalarimiz uchun mana Matiz avtomashinamiz Vikupga boshiga 1000 berib, qolgan 250 dan 24 oy mobaynida 2 yil mobaynida berib borishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Sirosni sotiladi. Suyak butma-butun udari yo'q, avariya bo'lmagan avtomashina deb video registrator bor, magnitofon kolonkalar o'rnatilgan, gaz bor, kuzov hech qanday narsa bo'lmagan, ajust qilingan avtomashinamiz bo'lina, xarajati yo'q deb 3100 euro olibdi. Sirosni pul zarar deb avtomashinaga qiziquvchida bo'lsa 97lik 712-74-43 tilda raqamga telefon qilib Samaraqda to'liq ma'lumot olishingiz mumkin avtomobillarimiz Siroj sotiladi deyaptilar. Keyingi avtomashinamiz Lacetti avtomashinamiz, Navoiy viloyatining avtomashinasi 2009-yil ishlab chiqarilgan propan gazli avtomashina, holati zo'r. 67 million euro olibdi. Yana kelishamiz yotdi qiziquvchilar 94lik 222-26-42 tilda raqamga telefon qilib, Lacetti haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. 2009-yil avtomashinasi propan gazli avtomashinamiz. 67 million euro olibdi. Yana kelishamiz dedilar. Gentra avtomashinamiz yuragi avtomashinalarimiz uchun avtomat korobka 2018-yil ishlab chiqarilgan probegimiz 52 000
13000 so'ralib kambo deyapti. Bundan navrat qilingan avtomashinamiz qiziquvchilar 97lik 426 26 10 tel raqamga telefon qilib Zentraqda ma'lumot olishingiz mumkin. Avtomat karobka Zentraqimiz Oqsuvda 2008-yil ishlab chiqarilgan. Bizlar guvoh bo'lganda qolgan ma'lumotlar telefondan turadi. Agar qiziquvchilar bizga telefon qilib qolgan ma'lumot olishingiz mumkin. Avtomashina bundan navrat qilingan. Keyingi avtomashinamiz ham Lacetti avtomashinamiz 2013-yil ishlab chiqarilgan probegimiz 78000 narxiga keladigan bo'lsak 8000 so'ralyapti variantga ham kelishamiz yo'q turar qiziquvchilar boshiga 5000 berib qolganini variant qilishingiz mumkin 90lik 552 38 39 tel raqamga telefon qilib Lacetti haqida ma'lumot olishingiz mumkin boshiga 5000 berib qo'ygan variant olishingiz mumkin. 2013-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz, probegimiz 78000. Qolgan ma'lumotlar telefonda. Keyingi avtomashinamiz Nexia 2 avtomashinamiz 2010-yil ishlab chiqarilgan probegimiz 320000 bo'lgan kraska 100% toza deyaptilar benzinda metan derada avtomashinamiz 100% temir balon 5000 baravarga beraman deyaptilar qiziquvchilar 97lik 761 16 11 tel raqamga telefon qilib Nexia 2 haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin 2010-yil avtomashinasi 50 million naqd pulga beraman deyaptilar 50 milyon naqd pulga. Qolgan ma'lumotlar telefonda bo'lmasizlarimiz. Qiziquvchilar bizga telefon qiling, sotib ketmas xarid qilsangiz bo'lgan Oqsuvda Nexia 2 avtomashinamiz. Keyingi avtomashinamiz Zentra avtomashinamiz 2014-yil ishlab chiqarilgan rang ko'k svet tavo rang Delfin svet probegimiz 63872 km yurgan benzinda metan derada avtomashinamiz holat alo 85 million so'ralyapti avtomashinamiz qiziquvchilar 99lik 024 0005 tel raqamiga telefon qilib
Şu jendir haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Pozitsiyamiz 3 avtomat korobka avtomashinamiz, Navoiy shahrining avtomashinasi. 2014-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz. Probegimiz 63000. Salkam 64000 probegimiz. 85000 so'rilib yana kelishamiz deyaptilar. Qolgan ma'lumotlar telefonda obunachilarimiz. Keyingi avtomashinamiz Next 3 avtomashinamiz 2020-yil ishlab chiqarilgan rang metallikka kraska top toza. Yurgan probegimiz 5356 km yurgan toza benzinli avtomashinamiz holati a'lo darajada 85 000 so'ralibdi. Yana kelishtirib beraman dala qiziquvchilar 99lik 024 0005 degan raqamga telefon qilib Next 3 haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Navoiy shahrining avtomashinamiz qolgan ma'lumotlar telefonda olishingiz mumkin va xarid qilishingiz mumkin deyapti. 2020-yil avtomashinamiz 5000 probegimiz. 85 000 so'ralibdi avtomashinamiz metal kasetda. Pozitsiyamiz 2. Keyingi avtomashinamiz Nexia 1 avtomashinamiz sons motorli 97 yilda ishlab chiqarilgan probegimiz 241924 km yurgan benzinli metan derada avtomashinamiz holati a'lo darajada probegimiz aytib o'tdik 8 000 so'rilibdi avtomashinamiz qiziquvchilar 93lik 952 5999 degan raqamga telefon qilib Nexia 1 haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin Navoiy viloyati Qatarchi tumani avtomashinasi Qolgan ma'lumotlar telefonda dedilar. Keyingi avtomashinamiz Damas avtomashinamiz 2002-yil ishlab chiqarilgan probegimiz 000 metanda benzinda yuradi avtomashinamiz holati a'lo mosta ovoz yo'q deyaptilar 38 000 so'ralibdi avtomashinamiz ko'k svetda qiziquvchilar bo'lsa 90lik 731 9515 degan raqamga telefon qilib Damas haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin Navoiy viloyati Qiziltepa tumani avtomashinasi Avtomashinamiz holati yaxshi dedilar. Qiziquvchilar bo'lsa, Damas avtomashinasi yana 38 000 so'rilib, yana kelishamiz deyaptilar. 2002-yil ishlab chiqarilgan avtomashinamiz holati a'lo, zadnomasi tavshi yo'q dedilar. Keyingi avtomashinamiz Spark avtomashinamiz 2-chi pozitsiya 2008-yil ishlab chiqarilgan oq svetda kraska top toza dedilar probegimiz 22 000 yurgan benzinda holati yaxshi biror marta metan proba o'rnatilmagan dedilar qiziquvchilar bo'lsa 67 000 so'ralibdi avtomashinamiz yana kam bo'ldi deyaptilar qiziquvchilar 93lik 263 5008 degan raqamga telefon qilib Sparkda ma'lumot olishingiz mumkin pozitsiyamiz 2 oq svetda Navoiy shahrining avtomashinasi 85 bilan 424 raqamda avtomashinamiz.
Qolgan ma'lumotlar telefon qilib olishingiz mumkin. Keyingi avtomashinamiz Lada 2106 avtomashinamiz, polna tuning qilingan avtomashinamiz, o'zingiz guvoh bo'lasizlar. 83-yil ishlab chiqarilgan, rangi to'q malla choka svetli avtomashinamiz, yurgan probegimiz 999lar. Metal 65 targa o'rnatilgan, benzindan yuradi, holati zo'r, 35 ming so'rilgan avtomashinamiz, o'zingiz guvoh bo'lganda avtomashinamiz chotka hammaga taxlangan, polna tuning qilingan avtomashinamiz, qiziquvchilar 93-lik 953-00-01 telefon raqamiga telefon qilib, shu Lada 2106 haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Navoiy viloyat Karmona tumani avtomashinasi, o'zingiz guvoh bo'lgan avtomashina hech qanday ishi yo'q, faqat minish kerak dedilar. 35 ming so'ralyapti, yana kelishamiz dedilar. 83-yil ishlab chiqarilgan, rangi choko, to'q choko rangli avtomashinamiz. Shuni avtomashinaga qiziquvchilar bo'lsa, mana 2106 avtomashinamiz. Qolni hamma ish qilingan. Tunning qilib taxlangan avtomashinamiz. Salon, chexol, qo'lilar hammasi joyidan qilingan, yuzasi guvoh bo'lgandek. Avto stilamalarimiz, polna tarbida qismlarimiz, start stoplar hammasi o'rnatilgan avtomashinamizga. Ochiqrog'i faqat minish kerak, bez xarajat avtomashina. Keyingi avtomashinamiz Matiz Lux Concern avtomashinamiz 2008-yil ishlab chiqarilgan, probegimiz 300 ming yurgan, toza benzinda, holati zo'r, 57 ming so'rilgan avtomashinamiz. 57.99lik 507 35 74 telefon raqamiga telefon qilib, Matizga to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Navoiy viloyat Nurota tumani avtomashinasi 2008-yil avtomashinasi, 300 ming probegimiz. Qolgan ma'lumotlar telefonda Zakirxon, qiziquvchilar bo'lsa telefon qilib, Matizdan ma'lumot olishingiz mumkin. 85274 raqamda avtomashinamiz. Oq svetda, top toza kraskamiz ham dedilar. Hech qanday kamchilik yo'q. Stoyni olib kelib, avtomashina xarid qila olishingiz mumkin dedilar. Kimda qanday savol takliflar bo'lsa, bemalol kommentariyalar yozib qoldirishingiz mumkin. Siz kerak avtomashina chiqarishga harakat qildim. Chiqarolmagan bo'lsam, barchangiz uzr so'ragan holda bugungi videoni shu yerda yakunlayman. Nasib bo'lsa, ertangi videolarimizda ko'rishguningizcha. Barchangiz o'zingizni ehtiyot qiling va asrang doim biz siz bilan. Bizni kuzatishda davom eting, layklarni ayamasangiz biz qo'limizdan kelganda siz yo'q avtomashina chiqarishga harakat qilamiz. Videolarimiz kamchilik bo'lsa oldindan uzr so'ragan holda bugungi videodan yakunlaymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'ling. Do'stlaringizga ham bizni kanalga taklif qiling. Navoiy mashina bozor har hafta bozor kuni bo'ladi. Barchangiz sog' salomat bo'ling va o'zingizni ehtiyot qiling.